kimgadir dars bo'lsin, kimgadir saboq bo'lsin degan bir maqsadda bu videolarni chiqaryapmiz. O'sha kungi janjalni endi men bilmayman, nimadan kelib chiqqan, xo'jayinim nima sababdan bunday qilgan, lekin ular to'g'ri ish qilmadi deb o'ylayman. Meni beona qoldirib, o'g'ilchamni beota qoldirib, umuman yaxshi ish bo'lmadi bu narsa. Adolatni, eng og'ir jazo berishlarini so'rayman. Kechqurun Uroq bilan kelib turib, vahshiylarcha qotillik sodir etib ketgan. Kecha kechalari umuman uyqu yo'q menga. Tushlar bilan kirib chiqadi. Barat Valijon, Faxriddin o'g'li, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybli deb topildi. Sizni hozirgi ijtimoiy xavfli qilmishingizni o'ta shafqatsizlik deb baholadik, sababiki avvalambor o'zingizni farzandingiz cho'chdi bo'lgan Fayzulloni ishtirokida shu bilan birgalikda ekspertiza xulosasiga ko'ra 16 ta tan jarohati mavjud. Bir vaqtning o'zida qanday tasavvur qilish mumkin? Bu jazoingiz ichidagi muayyan alohida yondashuv bilan tarbiyalash maqsadida sizga 1 yil turma berdi jazoingiz ichida. Kattakon rahmat deyman. Odalarni sud bo'ldi. Mana shu narsa narsalarga mana ko'rib turganingizda ba'zi bir qonunlarimiz sababligi mana shunaqa kimdir hayoti buzilib ketadi, kimdir mana shunaqa qamoqqa kirib ketyapti, nimadirlar ahvoli bo'lyapti. Kuniga 10 ta 15 ta xonadondan xabar olib tursa, mana shu jinoyatchilikni oldini olgan bo'lardik. Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari. Bugungi videomiz Samarqand viloyatida bo'lib o'tadi. Agar xabaringiz bor, dastlabki oldingi videolarimizni ham ko'rsatib o'tganmiz. Xotin kiyo to'g'risida, ya'ni o'sha qaynonasini o'roqlab tashlagan kiyo to'g'risidagi bugun mavzular juda ko'p bo'ldi. Videolarni, lavhalarni tomosha qildinglar, ko'rdinglar va nihoyat bugun oxirgi yakuniy sud bo'ladi. Hozirda mana hozir sudga tayyorgarlik bo'lyapti. Sudyalarimiz hozir ichkarida tayyorlanishyapti. Bugun xudo xolisa oxirgi sud hukm o'qiladi. Qani nima holatlar bo'lishini, qanaqa necha yil so'roq berish mumkin, nima qilish mumkin, nima holatlar bo'lishini sizlar bilan birgalikda kuzatamiz. Qani bu yoqqa ko'ramiz nima holatlar bo'ladi. Lekin bizning asosiy vazifamiz bu videolarni chiqarishdan kimgadir dars bo'lsin, kimgadir saboq bo'lsin degan bir maqsadda bu videolarni chiqaryapmiz. Kimdir o'sha xatolarni qilmasin, takrorlamasin degan maqsadda biz o'sha ishlarga qo'l uryapmiz. Jarayonni kuzatamiz sizlar bilan. Yarlivna, 98-yilman, 19-aprelda tug'ilganman. Marhuma onam bo'ladi, buyim bo'ladilar, u xo'jayinim bo'ladi. Hammasi juda yaxshi edi. To'y bo'lganimga 4 yil bo'ldi. 4 yil shaharda yashadim. Turmushimiz juda yaxshi edi boshida. Hammasi yaxshi. O'zlarining qizlaridek nima qildi, qabul qildi, hurmat qildi. Xudo andalar hammalar bordi, keldi. Hammalari yaxshi edi. Men to'y borganimda birinchi qaynam bor edilar. Xudo rahmatli qaynonam bor edilar. 1 yildan keyin to'yimdan keyin 1 yildan keyin u kishi olamdan o'tdilar. Undan keyin shu kishi olamdan o'tganlardan keyin uncha ko'p bo'lmadi. 3 oy 4 oygacha ichida qaynatamni uylantirdik. Uyga qaynona olib keldik. Hamma narsani boshida shu uyga qaynonam sababchi deymanda. Chunki uyga qaynonam kelmaguncha bizlar juda yaxshi edik oilamiz. Mana qaynopamlar hammalar tuyib chiqib ketgan. Xo'jayinim Turkiyada edilar, qaynamdan keyin ham qaynatam, men, balam yashadik. Bir nafar o'g'ilcham bor. Hayotimiz juda yaxshi edi. Qaynotam uylantirganimizdan keyin uje uyga qayna keldi. U kishini uygay deb yuziga uygaysan deb biror marta tik qaramaganman. O'zimni onamni qanday ko'rgan bo'lsam, xuddi shunday ko'rganman. O'zimni ayamga aytmagan sirlarimni, nima narsalarimni shu kishiga aytganman. Shu kishini onaday deb bilganman. Jinoyatning kelib chiqishiga urush janjal xo'jayinim bu darajada menga bunday qilishi mumkin emas edi. Chunki men xo'jayinim bilan ham yaxshi edim, qaynota-qaynotalarim bilan ham yaxshi edim. Boshida shu uyga qaynam kelgandan keyin hammani miyasini zaharlab, xotining issiq sovuqchi, xotining unday qiladi, xotining dedi-dedidan kelib chiqdi bu narsalar. Xo'jayinim ko'p ichayotgan bo'ldilar, ichkiligidan. Ichsa ham mayliga xo'jayinim bilan yashab kelayotdim.
Hamma narsaga sababchi o'g'il qaynam. Shu kishi qildi. U onam ham voqea bo'lgan kuni siz qayerda edingiz? Ishda edim. Ama kimlarnikiga ishda edim. Bu kunisiga 19-chislo kuni men tug'ilgan kunim edi. Dadam pul tashagandilar. Buyim bilan 18-chislo kuni ko'rib gaplashdim. Iftorga ketganlar, iftordan keyin kechqurun ham gaplashdim. Ertaga sen tug'ilgan kuningda qilamiz, pul olib kelaman bankdan deb nima qildi. 19 men tug'ilgan kunim, 24 o'g'ilchamniki, aramiz 4 kun. Ikkovini bitta qilib qilamiz degan maqsadda dadam pul taylab nima qilurlar. Men ertalab turdim, ishim kechasi soat 2 da boshlaymiz. Buyog'i kunduz kuni soat 6-7 gacha davom etadi. Turdimda ishim davom ettiraverdim, telefon qildim buyimga, gudok ketadi, lekin ko'tarmaydi. Gudok ketadi, hech kim javob bermaydi. Uyda faqat buyim bilan o'g'ilcham edi. Dadam Rossiyada, opam o'zini oilasi bilan, akam bilan men ishda bizlar. Uyda buyim bilan o'g'ilcham edi. Telefon qilaman, ko'tarmaydi. Ey hay bankda durlada, ey hay bozorda durlada deb degan niyatda ishim davom ettiraverdim. Ko'nglimga qanaqadir g'av xulla bo'ldi, ko'nglim notinch bo'ldi. Shundan keyin soat 12 la bor edi. 12 lada akamga aytdim. Aka dedim, uyga boring dedim. Buyim dedim, telefon ko'tarmayaptilar dedim. Nima gap, tinchlikmi? Bugun mening tug'ilgan kunim, hech bo'lmasa birovni tabriklayman deb turib dedim. Telefon qilishlari kerak edi-ku dedim. Keyin akam keldilar. Bitta ko'cha farq qiladi aramiz. Tez borsangiz 5 minutlik yo'l, atak 10-12 minutlik yo'l. Kelishmovchilik, unaqa narsalar umuman bo'lmagandi. Hammasi tinch, yaxshi edi, biyedi, biyday ko'rasdi. Qayna kuyov juda ahil edik bizlar, aytayapman-ku, shu uyga qaynam kelib turib, men miyam zaharlab, bunday alkash er bilan qachon yashaysan deb turib chiqib ketib. O'sha kungi janjalda endi men bilmayman, nimadan kelib chiqib chiqqan, xo'jayinim nima sababdan bunday qilgan. Undan oldin shu chiqib ketganimdan keyin qaynam uyida qurun kitobni olib kelib, qurun kitobga qasam ichtirib, buyimga qilli-qilli shu uyga qaynam qildi. Agar uyga qaynam bizaga do'st bo'lganda edi, do'stligini qilmadi. Hammada ham o'gay bor, to'g'ri, qaynona bor, boshqa bor, qaynapa bor, qaynota bor, kimlardadir o'gay. Endi men demoqchimanki, kimlargadir bu narsa saboq bo'lsin, kimlargadir dars bo'lsin. Umuman sutdami, haqiqatni so'rayapman. Ming xo'jayinim bo'lsinlar, ming bitta farzandim yetim qolsin. Lekin ular to'g'ri ish qilmadi deb o'ylayman. Meni beona qoldirib, o'g'ilchamni beota qoldirib, umuman yaxshi ish bo'lmadi bu narsa. Xo'jayinim ham ixtiyor o'zida bo'lganmi, bo'lmaganmi bu narsani bilmayman. Nimadan kelib chiqqan, nima sabab, nima maqsadi, nima niyatda bunday qilgan, o narsalarga tushunmayman. Men suddan so'rayman, faqat shu adolatni, eng og'ir jazo berishlarini so'rayman. Qonuniy chora ko'rishlarini so'rayman sudiyadan. Bittagina iltimosim shu. Savol berasanmi, o'zim gapiraveraman. Bu ayni nima dedingiz? Ahmed bo'yni aytilib, soat 9 lardan o'tib kelib, shu gaplarim bor, boshqasi. Supermarket saytida o'zimiz aytdik-ku. Aloqani qabul qila olmaymiz, mumkin emas. Yo, tushundim, tushundim. Men Ahmedov Fahriddin, marhuma Ahmedova Gulchixonning akasiman. Singlim bilan bizlar juda qiyinchilikda katta bo'lganmiz. Sag'ir. Singlimni Baratov Aljon endi soatlarini bilmayman anig'ini kechqurun uroq bilan kelib turib vahshiylarcha qotillik sodir etib ketgan. Kecha kechalari umuman uyqu yo'q menga. Tushlarga kirib chiqadi. Chunki yoshligida ham biror bir qattiq gapirib qo'ysa, aka, aka yordam qiling, aka unday qiling. Bu faqat menga noqib yuraydi. Bir marta kelib urib ketganida kuyovi undan telefon qilib chaqirib olib, aka kuyovi mana shuni shunday qilib ketdi. Men aytdim mahallaga chiqqin dedim. Uchastkovoyni chaqirgin dedim. Ya o'zim borayman kuyovning uyiga dedim. Yo'q aka dedi, mayli dedi.
mahallaga chiqaman bo'lmasa dedi. Bu qotil bilmayman, niyati nima bo'lgan? Agar o'g'lini ko'rish bo'lsa, agar uroq bilan kelmaydi-ku. Yana oqshom. Bu qasdan o'zi bu qasd qilib yurgan, bilmayman nima uchun endi, sababini yaqin o'zi biladi. Niyati nimaligini. Lekin vahshiylarcha o'ldirgan. Bunga qonuniy jazo berishlaringizni iltimos qilaman. 17 yil ham unga kamlik qiladi. 20 yil 6 oy berishlaringizni iltimos qilaman. Mana bu jabrlanish tariqasida e'tirof etishda o'zlaringiz oilaviy kelishgansizlar-da. Ekran bize yıkırat. Kamera. Pul tübesi mi bu? Murat. Assalamu aleyküm. Aleyküm selam. Sağlık Cahidan Murat. Demek, o'tgan prosesda muzokaralar tugatib, faqat oxirgi so'z bo'lganini sud majlisini davom ettiramiz. Marhamat, Barat, oxirgi so'zingizni eshitamiz. Oxirgi so'zim bo'ldi, agar shundan bloqman shay olib, bloqman olib tamam. Hech qanday g'arab, narsaning bo'lmagan. Agar shundan bloqman tamam, men siz sizdan ham qolaversa shu yerda o'tirgan sud davlaylardan ham hammadan o'tib turibman. Nosh bo'yicha meni kecha saatni to'xtatib qoldim. Qo'shimchalaringiz yo'qmi? Yo'q. Sudlov hayot maslahatga kiradi. Siz fonga qarang. Yana orqadagi stolning to'g'ri ketib qolmasa bosh bo'lmasa. Barat eshitilyaptimi? Turib orqaga, orqaroq yuring, ekranga sig'ing. Chunki hukm e'lon qilinayotgan vaqtda hamma turishga majbur. Qonun talabi. Tushuntira oldimmi? Hamma tayyor? Eshitishga. Boshlaymiz-a. Demak, sud taraflar fikrini eshitib, jinoyat ishidagi to'plangan dalillarni muhokama qilib, O'zbekiston Respublikasi nomidan hukm qiladi. Barat Valijon Faxriddin o'g'li, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi jebanda nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybli deb topilsin. Barat Valijon Faxriddin o'g'liga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi jebanda bilan 18 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Barat Alijon Faxriddin o'g'liga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 50-moddasi 9-qismi B bandiga asosan jazoning dastlabki 1 yili turmaga qamash tariqasida o'tattirilsin. Jazoning qolgan qismi umumiy tartibli koloniyada o'tattirilsin. Jazoni o'tash muddati joriy yilning 19-aprel kunidan boshlab hisoblansin. Barat Alijon Faxriddin o'g'liga nisbatan qo'llanilgan qamoq qolish tarzidagi ehtiyot chorasi o'zgarishsiz qoldirilsin. Ashyoviy dalil belgilangan tartibda realizatsiya qilinsin. Jabrlanuvchi Ahmedovga belgilangan tartibda asosiy ma'lumotlar taqdim etmaganligi sababli Baratovdan moddiy va ma'naviy zararlar undirish yuzasidan fuqarolik tartibda sudga murojaat qilish huquqi borligi tushuntirilsin. Hukm ustidan taraflar hukm e'lon qilingan kundan boshlab 20 sutka ichida jabrlangan va sudlangan hukm nusxasini olgan kundan boshlab shu muddat ichida apellyatsiya tartibida Samarqand viloyat sudini jinoyat ishlar bo'yicha sudlov hay'atiga shikoyat berish va protest bildirishlari mumkin. Marhamat, o'tirib olinglar. Barat
hukm mazmunini tushuntirib o'tishga harakat qilaman. Shu birdan nima qilsa ham ketmasin bo'ladi. Izohlab o'tib ketayapti. Ish hujjatlarini biz ko'rib chiqdik. Dastlabki tergov tomonidan to'plangan dalillar va sud majlisida mana bu jabrlanuvchi va guvohlarning ko'rsatuvlarini eshitdik va qolaversa o'zingizni ko'rsatuvingizni eshitdik baratib. Bu insonning manfaati qonunda negizida turibdi, o'zagida turibdi. Inson hayoti, manfaati. Shu borki bizada tartib-intizom, shu yashashga bo'lgan ishonchimiz yanada shu qonunga tayangan holatda harakat qilamiz. Sizda hozirgi ijtimoiy xavfli qilmishingizni o'ta shafqatsizlik deb baholadik, sababiki avvalambor o'zingizni farzandingiz 3 yoshda bo'lgan Fayzulloni ishtirokida shu bilan birgalikda marhumning tanasida 16 ta tan jarohat mavjudligi. Buni o'ta shafqatsizlik deb baholadik. Shu holatni inobatga olib, sizni Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi J bandi bilan aybli deb topib, o'sha holat bo'yicha jami uzul kesil 18 yillik muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosini berdik. Qolaversa dastlabki 1 yilingizni turmaga qamash qismi bilan o'tashni belgiladik. Dastlabki 1 yilingizda qamoq turmada o'taysiz. Sizning xatti-harakatingiz bilan bitta insonning hayoti aramiz yo'qolib qolyapti. Boshqacha talqin qilib bo'lmaydi bu holatni. Holatni ko'ramiz, biz bilamiz, eshitamiz. Lekin 16 marta ham tan jarohati yetkazish bo'ladimi? Ekspertiza xulosasiga ko'ra 16 ta tan jarohat mavjud. Bir vaqtning o'zida. Qanday tasavvur qilish mumkin? Men sizni dastlabki tergovdagi ko'rsatuvingizlarni va sud majlisida keltirgan vajlaringizni holat yuzasidan aytyapsiz. Tasavvur qiling. Bitta eshikni ochish imkoniyati bo'ladigan bo'lsa, uni aynan o'roq bilan ochish ham shartimiz. Siz o'zingizni yashash xonadoningizdagi hojatxonadan o'roqni olib kelyapsiz. Sizni ko'rsatuvingiz bo'yicha darvozani ochish maqsadida. Agar darvozani ochish maqsadi bo'ladigan bo'lsa, boshqa predmet bilan ochish mumkin imkoniyati mavjud bo'lgan sizga. Agarda sizning huquqlaringiz buzilgan taqdirda, o'sha vaqtida sizda imkoniyat bo'lgan huquqni muhofaza qiluvchi organlarga murojaat qilish. Hech kim cheklamagan. Yana ikkinchi imkoniyat. Derazani sindirib kiribsiz, holatni ko'ribsiz. Farzandingizni ola olmayotgan bo'lsangiz, jamoatchilik orqali yoki mahalla orqali boshqa tartibda hal qilish imkoniyati mavjud edi-ku u narsani. Aynan uniga sizni vajlaringizni o'ylab topilgan javobgarlikdan qochdi degan to'xtamga keldi sudlov hay'ati. Tushuntira oldimmi, Baratov? Tushunmovchilik bormi? Harakat qildik sizga shu mazmunni tushuntirishga. Qolganlarga ham tushunarlimi, Ahmedov? Tushunarlimi? Shikoyatlar bormi? Yo'q. Shikoyat bormi, Baratov? Yo'q. Siz o'ylashingiz mumkin endi holatda nima uchun aynan menga shu 18 yillik mobaynida turma jazosini? Bu tan jarohatdan bu to'xtam siz bo'lish kerak deb hisobladik sudlov hay'ati. Xuddi shunday. Bu jazoingiz ichidagi muayyan alohida yondashuv bilan tarbiyalanuvchi tarbiyalash maqsadida sizga 1 yil turma berdik jazoingiz ichida. Alohida yondashuv. Qonun buzardi, bu insonni manfaat uchun chiqqan. Boshqacha talqin qilib bo'lmaydi bu narsani. Agar inson o'rtada kimningdir xato va kamchiligi bilan ko'tarilib ketadigan bo'lsa, bu
Bihurmasızlık kandidi başka düşündürüp olmayan bu narsan. Şimdi sen var adı. Düşünmeyicilik var mı? Şikayet var mı? Kiyen yine şu bir tane narsan elan kubut bu çıkarak halat yüzasından mahalle ya da kalgan halatlar bu çok sercimle çıkadı. Bilgilengen tarifte indi bitti. Aynen şu cinayette çerçevetini kilitirip çıkarken halatlar gibi baha bir işimiz gerek. Onun için yetibar bir işimiz gerek dedi. Bir basit hamas kurganım çıkışladı. Hiç kimde düşünmeyicilik yok mu? Yok. Bir elan kılaman sahabeliyle salamat veliyle. Xullas mana sud jarayoni bo'lib o'tdi. Hozirda sud jarayonida hukm o'qildi. Ya'ni hukm 18 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. O'shandan 1 yilini turmada o'tadigan bo'ldi. Mana hozir qarindosh urug'lari hammasi yig'ilib turibdi. Hozir sizlarga Alloh taolo sabr bersin. Nima gapingiz bo'lsa, bemalol. Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Bizlarni kuzatib borayotganlaringiz uchun, kommentariyalarga yaxshi narsalar yozganlaringiz uchun, bizlarni meni tushunganlaringiz uchun, oilam a'zolam tushunganlaringiz uchun hammalaringizga kattakon rahmat deyman. Nur Mamidov, nima, sudya bobomizdan ham, qozi bobomizdan ham kattakon rahmat deyman. Odalarni sud bo'ldi. Prokurorlarga ham hammalariga rahmat deyman. To'g'ri advokatlarga ham to'g'ri nima chora ko'rganlar uchun mana advokatimiz Said apaga, bloger Otabek akamizga hamma narsani boshidan oxirigacha to'g'ri olib borganlari uchun, bizlarni tushunganlaringiz uchun hammalaringizga kattakon rahmat deyman. Xullas mana ko'rib turganingizda mana qarindosh urug'lar hammasi yerda, hozir sud jarayoni yakunlandi. Endi bu bizning maqsadimiz nima? Ya'ni maqsadimiz kimdir mana shu videolarni ko'rib shukr qilsin, kimdir fikr qilsin deymiz. Mana shu narsa narsalarga mana ko'rib turganingizda ba'zi bir qaynonalarimizning sababligi mana shunaqa kimdir hayoti buzilib ketadi, kimdir mana shuna qamoqqa kirib ketyapti, nimadirlar ahvoli bo'lyapti. Va mana shu jamoatchilikdan, mahallada va uchastka nazorlaridan va ko'pchiliklardan men iltimos qilib so'rardimki, mana shu mahallada har bitta xonadonda hech bo'lmaganda bir 2000 ta xonadon bo'lsa ham kuniga 10 ta 15 ta xonadondan xabar olib tursa, mana shu jinoyatchilikni oldini olgan bo'lardik. Mana hozir kimdir farzandidan ayrildi, kimdir onasidan ayrildi, kimdir mana otasiz qoldi, kimdir turmush o'rtog'isiz qoldi. Xullas jarayonni kuzatinglar, xudo xolasa bu yog'iga yaxshi kunlar mana shu oilaga tilab qolamiz. Hammalarga rahmat, sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha xayrlashib qolamiz. Rahmat hamma hammalarga.